Agar siz magniy preparatini qabul qilayotgan bo'lsangiz, bu narsani bilishingiz shart. Aks holda pullaringizni bekorga sarflayotgan bo'lishingiz mumkin. Chunki dorixonada sotilayotgan magniy preparatlari tarkib va ta'sir jihatdan bir-biridan juda ham farq qiladi. Masalan, magniy sitrat. Agar sizda qabziyat, ya'ni ich qotishi bo'ladigan bo'lsa, ushbu magniy turi siz uchun ideal variant bo'lishi mumkin. Lekin ich kelishi normadagi odamlarda bu ich ketishiga olib kelishi mumkin. Magniy glitsinat. Agar sizda uyqu bilan bog'liq muammolar bo'lsa, ushbu magniy turi siz uchun unikal variant bo'la oladi. Ammo 18 yoshdan kichkina odamlarga ushbu magniy preparatlari tavsiya qilinmaydi. Magniy malat. Magniy malat, agar siz ham menga o'xshab aktiv hayot tarzini tanlagan bo'lsangiz, holsizlik va charchoqni yengish uchun juda ham samarali hisoblanadi. Magniy oksidi esa boshqa magniy turlariga qaraganda tarkibida magniysi ko'p bo'lgani bilan oshqozon ichakdan yaxshi so'rilmaydi. Shuning uchun tabletka formada qabul qilishni umuman tavsiya qilmayman. Siz qaysi bir magniy preparatini qabul qilasiz? Yoki ushbu magniy preparatlarni qachon, qay tartibda va qancha dozada qabul qilish kerakligi haqida bilishni xohlasangiz, kommentariyaga yozib qoldiring. Hamda shunday foydali videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'ying. Salomat bo'ling.